Bu 4 metrli to'sinlarimiz. Holatlari zo'r. Ularimiz 3.30, 3.5 joylarga tushadigan chiroyli holatda bo'ladi. Uzunligi 4 metrli to'sinimiz. Quruq desangiz quruq, ho'l desangiz ho'l, chiroyli holatlari bor. Donasi tushadi 80 ming, 85 ming baho aytib, 75 ming so'mdan bitkazib beryapmiz. Uzunligi 4 metrli boy to'sin, baquvvat uy to'sinimiz. Shu videomizni yuqori akalarimizga поделиться qilib jo'natib bersizlar. Manzillarimiz Farg'ona viloyat Marg'ilon shahrida. Aloqaga chiqaverasizlar. Объем larimiz bor. Arzon, chiroyli narxlarda yetkazib beramiz. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab bersizlar, aziz qadrdonlar. O'ng tomon подписаться knopkasini bossangiz obuna bo'lasizlar. Shunaqangi kirib borayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasizlar.